Assalomu alaykum, qadrli musofirda yurgan yurtdoshlarimiz. Bugun sizlarga foydali bo'lgan bir mobil prilojeniya haqida gapirib bermoqchiman. Bu mobil prilojeniyaning nomi Zolotaya korona. Zolotaya korona mobil prilojeniyasi orqali siz dunyoning 30 dan ortiq mamlakatlarda turib, o'z uyingizga pul jo'natmalarini jo'natishingiz mumkin. Buning uchun endi banklarda navbatda turib, hujjatlarni hammasini bank xodimlariga ko'rsatib, o'z vaqtingizni ketkazib o'tirish shart emas. Bu prilojeniya orqali uyingizda bo'ladimi, xoh ishxonangizda bo'ladimi, xoh dam olish vaqtingiz bo'ladimi, xohlagan joydan turib, mobil telefon orqali faqat internet bo'lsa bas, ulanib turib, o'z uyingizga pul jo'natmalaringizni yuborishingiz mumkin. Dasturda rus, o'zbek, tojik, qirg'iz va qozoq tillari mavjud, yaqin kelajakda boshqa tillar ham qo'shiladi. Siz bu dasturda pul jo'natmalarini amalga oshirish uchun yubormoqchi bo'lgan odamingizni faqat ismi, familiyasi, otasining ismi va telefon raqami kerak bo'ladi. Bundan tashqari o'zingizni bank kartangiz ham kerak bo'ladi. Visa, Mastercard, Rossiya davlatlarida asosan Sberbank ishlatiladi. Va o'zingizni pasport ma'lumotlaringizni bir marta kirgizasiz xolos. Pul jo'natmalari amalga oshirilgandan keyin jo'natgan odamlaringizning ism, familiyalari dasturning xotirasida, tarixida saqlanib qoladi. Va keyingi safar yana shu odamlarga pul jo'natmoqchi bo'lsangiz, faktor yoki qaytarishni bosib turib, qaytadan yuborishingiz mumkin. Ikkinchi safar o'zi danilarni kirgizib o'tirish shart emas. Eng zo'r tomoni Zolotaya koronada 24 soat davomida mijozlarni qo'llab-quvvatlash xizmati ishlaydi va ular bilan WhatsApp, Telegram yoki elektron pochta orqali bog'lanib yordam so'rashingiz mumkin. Tariflarga keladigan bo'lsak, agar siz Rossiya rublida yuboradigan bo'lsangiz, komissiya 1% ni tashkil qiladi. Agar siz dollar valyutasida yuboradigan bo'lsangiz, tizim kursida hisoblanadi va siz hech qanday komissiya to'lamaysiz. Kelinglar endi sizlarga Zolotaya korona mobil dasturini o'z telefonlaringizga qanday yuklab olishni ko'rsataman. Birinchi o'rinda Play Marketga kiramiz va poyskuna Zolotaya korona deb yoziladi. Zolotaya korona deb yozsangiz, денежный переводда birinchi chiqadi. Shuni bosamiz. Bu mobil dasturni men 2 yildan beri ishlataman, shuning uchun menda yuklanib turibdi. Siz skachat qilib olganingizdan keyin otkritni bosamiz. Programmani ochganingizdan so'ng siz o'z telefon raqamlaringizga kirgizasiz va undan keyin sizga kod keladi. Kod kelgandan keyin potvrjdeniya bo'lganidan keyin programma to'liq ishga tushadi. Ana keyin birinchi pul jo'natmasini jo'natish uchun biz plusni bosamiz. Misol uchun biz O'zbekistonga pul jo'natmalarini yuborishimiz uchun O'zbekiston bosiladi. Va shu yerda siz qancha miqdorda pul yuborishingizni kirgizasiz. Misol uchun 100 dollar. Mana bu yerda valyuta degan joyga USD qo'yiladi. Bu yerda men oldindan o'zimni karta nomerlarimni kirgizib qo'yibman. Shundan keyin продолжить bosiladi. Men o'zim rus tilida tushunarli bo'lgani uchun mobil prilojeniyani tilini rus tilida qo'yibman. Zolotaya korona sistemasida shu kungi kursni ko'ramiz. Va итоговая оплата 7197 rubl bo'ladi ekan. Продолжить ni bosamiz. Mana bu yerda menda oldin yuborilgan odamlarni ism familiyalari chiqib turibdi, danilari chiqib turibdi. Biz boshqa bir yangi odamga yuborishimiz uchun plusni bosamiz va shu yerda telefon nomerlarini terib chiqamiz. Pul jo'natmasini yuborish uchun yuboradigan odamni ism familiya, otchestvasini yozib oldik telefon raqami bilan va dalya bosiladi. Keyingi menyuda siz faqat o'zingizni pasport ma'lumotlaringizni kirgizasiz. Bu yerda men o'zimni pasport ma'lumotlarimni kirgizaman. O'z ism familiyalarimni qanday pasportda ko'rsatilgan bo'lsa, shularni hammasini ma'lumotlarini kirgizib chiqdim.
registratsiya, propiskalarining hammasi kirgizib chiqiladi va dali bosiladi. Dali bosilgandan keyin biz keyingi menyuga kiradigan bo'lsak, yana bir marta o'z ma'lumotlaringizni tekshirib chiqishingiz uchun shunaqangi menyuga tashlaydi. Mana направление перевода Uzbekistan, summa перевода $100, 1 kurs dollar bugungi kunga kelib turib 71 rubl 69 kopeykni ko'rsatib turibdi. Итоговый к оплате 7169 rublni tashkil qiladi $100. Ana shularni tekshirib chiqib, bankovskiy kartamiz kirgizilgan raqamlari bundan keyin yuboradigan odamingizning ismi, familiyasini ham tekshirib chiqasiz va o'zingizni pasport ma'lumotlaringizda tekshirib chiqqandan keyin to'g'riligini amin bo'lib va dali bosiladi. Shundan keyin sizga bankovskiy kartangizni privyazka qilgan telefon raqamingizga vaqtinchalik kod keladi. Shu kodni mana shu ko'rinib turgan menyuda terasiz va terganingizdan keyin oplatitni bossangiz 20 soniyadan keyin sizda odamingiz siz yuborgan pul jo'natmasini xohlagan bankasidan o'z shahridan olishi mumkin. Ko'rib turganingizdan juda ham qulay va oson, hech qanday qiyin joyi yo'q. Shu yuborgan odamlaringizni qachon oldi yoki olmadi, bularni hammasi shu yerda status bo'yicha ko'rsatilib turadi. Agar olmagan bo'lsa, готов к оплате deb yoziladi. Agar pul jo'natmasini olgan bo'lsa, получен deb yoziladi. Va shu yerda Золотая корона mobil dasturini tarixida har bir jo'natgan pul jo'natmalaringiz o'z xotirasida saqlab qoladi. Agarda siz mana shu videoning tagidagi promo kodni ishlatadigan bo'lsangiz, pul jo'natmalarda sizga skidka chegirmalar bo'ladi. Albatta, shu promo kodlarni terib turib, o'z pul jo'natmalaringizni jo'natishingiz mumkin. Mana o'zim Золотая корона mobil приложениясini 2 yildan buyon ishlataman. Hech qanday bir muammoli yoki hech qanday tushunarsiz tarafi umuman ko'rganim yo'q. O'zim uchun qulay, xohlagan joydan, xoh ishda bo'ladimi, xoh dam olish, xoh uyda bo'ladimi, xohlagan joydan o'z uyimga shu mobil dastur orqali Rossiyadan O'zbekistonga pul jo'natmalarini yuborib turar edi. Va sizga ham tavsiya qilaman, eslatib o'taman, pastdagi promo kod orqali siz pul jo'natmalaringizni yuborsangiz, sizga obязательно skidka va chegirmalar bo'ladi. Sizlar uchun ko'rsatmoqchi bo'lgan foydali предложения shulardan iborat edi. Ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.